kerak mana hozir juda chiroyli bo'lib tarovuhlarda qatnashib namoz o'qib yuribdi har kuni yigitlar yoshlar duo qiling imtihon topshirmoqchimiz o'qishga kirmoqchimiz deyapti biz ham qo'ldan kelgan duoni qilyapmiz shu bolalar o'sha o'qishlarga kirib shu namozga qanday qattiq tursa o'sha yerdagi o'qishiga shunday qattiq turishlari kerak o'qishga kirdim endi namoz turib tursin desa ham bo'lmaydi bu juda yomon bo'ladi bizni dinimizda ilm bilan iymon chambarchas bog'langandir iymonsiz ilm bo'lmaydi ilmsiz iymon bo'lmaydi ikkovi birga bog'langan nihoyatda yaxshi anglab yetish kerak bunga inshaalloh yaxshi qadamlar bilan ketyapmiz ba'zi vaqtlarda shu namoz o'qib ro'za tutib olsa bo'ldi deb hamma narsadan yuz o'girib anavu ilmlar boshqalarni ilmi ekan o'rganmaymiz deganlar ko'p edi de. lekin hozir aytilyapti şu tushunishib boryapti bu yogda bu ilmni o'rganib olib namoz o'qisam qoloq bo'lib qolaman madaniyatsiz bo'lib qolaman deganlar bor edi ular ham tushunishib şu boryapti ana ikkovi tarafni qo'shib olib borilsa inshaalloh hamma narsa go'zal bo'ladi chiroyli bo'ladi taraqqiyot bo'ladi baxt saodat bo'ladi bu dunyo oxiratni maqomi yuksak darajada bo'lishiga erishiladi man bularni alohida ta'kidlab qayta qayta aytayotganim mana shu yoshlarni xalqimizni boshini aylantirayotganlar bor mana yani bu int internetdagi ijtimoiy nimalarda tarmoqlarda boshqalarda har xil gaplarni gapirishyapti ularni gaplari bir pul biz agar bu narsalarni tushunib borsak inshaalloh hammasi go'zal bo'ladi oliy darajada bo'ladi bu dunyomiz ham oxiratimiz ham inshaalloh baxtga saodatga to'ladi alloh subhana va taolo biz ojiz bandalarini o'zini amriga binoan doimiy ravishda talaba ilmda bo'lishimizni nasib etsin olayotgan ilmlarimizni bu dunyo va oxiratimiz uchun manfaatli qilsin barcha ilmlarda yoshlarimiz o'qib o'rganib olim bo'lib mo'min olimlar bo'lib o'tgan bobolarimiz kabi dunyoga shon shukrat taratadigan ilmni egalari bo'lishlarini nasib qilsin turli ilmlardan manfaat olib xalqimiz taraqqiy etib dunyo xalqlarini oldingi safiga chiqishida alloh Allah taoloni o'zi yordamchi bo'lsin va sallallohu taala ala, ala, برحمتك يا ارحم الراحمين